Assalomu alaykum. Chaqirtiramiz. Endi keldingiz salom. Ey, kimsiz? Yo'q, mana bu yerda qiziqib qotdim-da. Parkga o'tiramiz. Hali yo'q, o'tirmang, gaplashing. Parkga Go'zallik qarang, aka. Go'zallik nima daxli bor bitta? Voy, o'lay, qo'lingizni. Nima qilyaptilar bular? Mashina g'alati emasmi? Buroniki bu. Maqtdi, aka. Nima nima qildi? Men boshqa. Tushunmadim, nima nima qildi? Bilaman. Gaplashib o'tiribman-ku. Gaplashib o'tiring. Men oladigan qizim bo'ladi. Vahmaqmi, aka? Ne vahmaqmi? Boshqasini mana ko'rganman-ku. Qana? Voy, nima deb yuvasiz? Shuni men kim bilan ko'rgansan? Tapishga yuribsiz-ku? Menga farqi yo'q, tapishga ham yo'q. Olmaydimisiz? Voy, sizning ishingiz bor bizga. Olmaydimisiz? Bilan bolam bilaman, olmaydim. Voy, tayyorlashib ketaverasiz. Yo'q, ishonmayman bolalar, olmaydiz. Voy, xolaganim ishonaman, keting bo'ldi. Menga ishonasizmi? Keting bo'ldi. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Aslida nima zanjirda qolgansiz? Mumkin emas zanjir. Otib yuboraman mana shu yerdan. Otib yuboraman. Qanchalar xursand